O'zbekiston Respublikasi Prezidenti avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Hujjat bilan yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, zamonaviy boshqaruv va raqamli texnologiyalarni keng joriy qilish bo'yicha ko'plab tizimli choralar belgilab berildi. Ostona xatlab ko'chaga chiqdikmi? Xoh transportda, xoh piyoda bo'laylik, yo'l harakati ishtirokchisiga aylanamiz. Manzilimizga sog'-salomat yetib olishimiz hamda ko'chalardagi harakatlarni tartibga solish uchun yo'l harakati qoidalari joriy etilgan va yo'l harakati xavfsizligi xizmat xodimlari tunu kun xizmatda. Biroq, xo'p, Abdomanku, olib beraman, xo'p. Asabingga tegurmagin. Voy! Afsuski, bugun mamlakatimiz yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash tabir joiz bo'lsa hayot mamot masalasiga aylanib bormoqda. Buni raqamlarda ko'rib chiqamiz. Birgina o'tgan yilning o'zida respublikamiz bo'yicha 10 mingdan ortiq yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan. Ularda 9 mingdan ortiq inson jarohatlangan. Eng achinarlisi 2,5 ming fuqaro halok bo'lgan. Ya'ni 2,5 ming kishining hayot rishtalari bevaqt uzildi. 2,5 ming oila yaqinlari jigarlaridan ayrildi. Ana shu ma'lumotlarning o'zi ham yo'llarni harakat xavfsizligining zamonaviy talablariga to'liq muvofiqlashtirish, haydovchi va piyodalarning harakat madaniyatini oshirish, ularning yo'l qoidalariga qat'iy rioya qilishini, har qanday qoidabuzarlik uchun jazo muqarrarligini ta'minlash, shuningdek, sohaga raqamli texnologiyalarni keng joriy etish o'ta muhim va kechiktirib bo'lmaydigan vazifa ekanini ko'rsatib turibdi. O'zbekiston prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risida qarori. Shu kabi chora-tadbirlarni amalga oshirish orqali tizimni tubdan isloh qilishga qaratilgan. Joriy yilning 11-fevral kuni davlatimiz rahbari boshchiligida o'tkazilgan yig'ilishda respublikamizda avtomobil yo'llarida transport oqimini boshqarish, haydovchilarni tayyorlash, yo'l harakati qoidabuzarligini oldini olish va inson xavfsizligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar tanqidiy muhokama etilib, qoniqarsiz baholangan edi. Ushbu yig'ilishda belgilab olingan vazifalardan kelib chiqib, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qarori imzolandi. Mazkur qaror bilan yo'l harakati xavfsizligi ta'minlashning dolzarb yo'nalishlari belgilanib, ushbu sohaga yangi tartib qoidalar va nazorat tizimlari joriy etilmoqda. Qarorda asosiy maqsad bu respublikamizda yo'l transport hodisalarining kelib chiqishiga ta'sir etayotgan omillarni ilmiy, amaliy yondashuvlar asosida bartaraf etish va shu bilan fuqarolarimizning salomatligini asrashdan iborat. Mazkur qarorni ishlab chiqishda yangi O'zbekiston sharoitida avtomobil yo'llarida inson hayoti va sog'lig'iga tahdid soluvchi har qanday hodisalarning kafolatlik himoya qilishini nazar tutuvchi qator chora-tadbirlar belgilandi. Xususan, mamlakatimizda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashning 5 ta dolzarb yo'nalishlari belgilab berildi. Bular avtomobil yo'llari infratuzilmasini takomillashtirish borasida piyoda jamoat transporti, velotransport hamda avtotransport ustuvorligi asosida xavfsiz harakatlanish sharoitlarini yaratish. Keyingisi, haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlash, ularning malakasini oshirish tizimiga innovatsion pedagogik texnologiyalarni joriy qilgan holda o'quv jarayonini yangi sifatli bosqichga olib chiqish. Haydovchi va piyodalarning yo'l harakati qoidalariga rioya qilish madaniyatini oshirish, yo'l harakati qoidalarini bolalikdan singdirishni yo'lga qo'yish, yo'l harakatini tashkil etishni to'liq raqamlashtirish, ilg'or axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy qilgan holda yangi boshqaruv va nazorat tizimlarini joriy qilish. Sohadagi o'rganishlar shuni ko'rsatmoqdaki, yurtimizda avtotransport vositalari yildan yilga ko'paygan sari haydovchilarning malaka darajasi va o'zaro hurmati aksincha pasayib bormoqda. Misol uchun, o'tgan yili yo'l transport hodisalarining 75%ini 35 yoshgacha bo'lgan haydovchilar sodir etgan. Avtomaktablarda o'qitilayotgan kitoblar, o'quv darslari eskicha. Respublika bo'yicha jami 962 ta avtomaktab faoliyati tanqidiy o'rganib chiqilganida 481 tasining, ya'ni 50% belgilangan talablarga mutlaqo javob bermagan.
emasligi aniqlandi. Shu bois qarorda haydovchilarni tayyorlash tizimini tubdan takomillashtirish va sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqish choralari belgilandi. Unga ko'ra avtomaktablar va imtihon markazlariga litsenziya berish Ichki ishlar vazirligi tomonidan amalga oshiriladi. Avtomaktablarning zamonaviy o'quv dasturlarini ishlab chiqish, ularning o'qituvchi va murabbiylarini qayta tayyorlash hamda malakasini oshirish Ichki ishlar vazirligi akademiyasi tomonidan amalga oshiriladi. Bugungi kunga qadar avtomaktablarga litsenziya berish Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Xalq ta'lim nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan amalga oshirilgan. Ta'kidlab o'tadigan bo'lsak, inspeksiyaning joylarida faqatgina bir nafar xodimi faoliyat ko'rsatgan. Bir nafar xodimi respublikada mavjud bo'lgan mingdan ortiq tashkilotlarni o'rganib chiqish imkoniyati bo'lmagan. Shu sababli avtomaktablarda bir qator kamchiliklarga yo'l qo'yilgan. Buning oqibatida haydovchilarimiz yetarli tajribaga ega bo'lmasdan rullarga o'tirish, transport vositasini boshqarish holatlariga yo'l qo'yilgan. Bunday holatlarning oldini olish maqsadida bu maktablar zamonaviy axborot texnologiyalari bilan ta'minlanadi. Avtomaktablarda davomat darslarning olib borilishi nazorat ostida bo'ladi. Avtomaktablar Ichki ishlar vazirligi axborot kommunikatsiya tizimlariga integratsiya qilinadi. Nomzod avtomaktabga o'qishni boshlagan kundan boshlab bitirib chiqqunga qadar inson omilsiz axborot kommunikatsiyalar tizimlari orqali nazorat ostida olinadi. Bundan tashqari Ichki ishlar vazirligi akademiyasida katta ishchi guruh tuzilgan. Dasturlar qaytadan ko'rib chiqilib, yangi dasturlar qabul qilinadi. Qaror loyihasini ishlab chiqishda 10 mingdan ortiq ilg'or xorijiy davlatlarning ijobiy tajribalari, 7 ta xalqaro standart talablari o'rganib chiqildi va 6 ta nufuzli xalqaro tashkilotning tavsiyasi ham inobatga olindi. Misol uchun, Birlashgan Arab Amirliklari, Turkiya, Germaniya, Xitoy, Koreya kabi davlatlarda yo'l harakati qoidabuzarliklari bo'yicha jarima ballarini hisoblash tizimi joriy etilgan. Bu yo'l qoidalariga so'zsiz amal qilinishida katta samara ko'rsatmoqda. Xalqaro tajribadan kelib chiqib, mamlakatimizda ham 2022 yil 1 dekabrdan boshlab yo'l harakati qoidabuzarliklari bo'yicha jarima ballarini hisoblash tizimi joriy etiladi. Jumladan har bir qoidabuzarlik uchun 12 oy davomida alohida jarima ballari hisoblab boriladi. Hisoblangan jarima ballari belgilangan miqdordan oshganda, haydovchi ma'lum muddatga transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum qilinadi. Muayyan davr mobaynida yo'l harakati qoidabuzarligi sodir etmagan haydovchilarni keyinchalik hisoblangan jarima ballarini qisqartirish orqali rag'batlantirish choralari qo'llaniladi. Bundan tashqari, sohadagi muammolarning yana bir qismi yo'l belgilari va ko'rsatkichlarining ko'p eskirib kelgani. Hududlarda yo'l belgilari va svetoforni o'rnatishga mas'ul korxonalarning texnika va uskunalari bugungi kun talablariga javob bera olmay qolgani bilan bog'liq. Endilikda Toshkent, Nukus shaharlari va viloyatlar markazlarida barcha svetoforlar va yo'l belgilarini o'rnatish hamda yo'l chiziqlarini chizish bevosita Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi xizmati zimmasiga yuklatiladi. Shu munosabat bilan 2 oy muddatda maxsus eksploatatsiya montaj bo'limlari tegishli hokimliklar tomonidan zamonaviy maxsus texnika vositalari bilan ta'minlangan holda bino inshootlar bilan birgalikda yo'l harakati xavfsizligi xizmatining hududiy boshqarmalariga o'tkazib beriladi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi xizmat huzurida xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda respublika jamg'armasi tashkil etiladi. Ushbu jamg'arma mablag'lari yo'l harakatini tashkil etish uchun texnik vositalarni xarid etish uchun, eksploatatsiya montaj ishlarini amalga oshirish uchun, ushbu sohada ilg'or xorijiy tajribani o'rganish uchun sarflanishi ko'zda tutilmoqda. Jamg'arma mablag'i hisobidan shuningdek maktabgacha ta'lim hamda xalq ta'limi vazirliklariga qarashli bog'cha, maktablarning tarbiyalanuvchi hamda o'quvchilariga yo'l harakati qoidalari bo'yicha boshlang'ich bilimlarini shakllantirishga qaratilgan o'quv hamda moddiy texnik bazasi yaratiladi. Shuningdek, mablag'lar mahallalarda bolalarga yo'l harakati qoidalarini amaliy o'rgatishga qaratilgan maydonchalarini qurish uchun yo'l belgilarini o'rnatish va yo'l chiziqlarini chizish chora-tadbirlariga yo'naltiriladi. Transport oqimini boshqarishning eng samarali usuli bu inson omilini istisno qiluvchi raqamli texnologiyalardan keng foydalanish hisoblanadi. Birgina Toshkent shahrini olib qaraydigan bo'lsak, poytaxtimizdagi mavjud 606 ta chorrahadan bor yo'q 111 tasi raqamli boshqaruv tizimiga ulangan xolos. Shundan kelib chiqib, qaror bilan Toshkent shahri va viloyatlardagi markaziy chorrahalarni raqamli boshqaruv tizimiga to'liq o'tkazish belgilanmoqda va bu vazifa mahalliy hokimliklar zimmasiga yuklanmoqda. Xususan Toshkent shahrining barcha chorrahalari, Nukus shahri va viloyatlar markazlarining asosiy serqatnov chorrahalari 2023 yil yakuniga qadar, viloyatlar markazlarining barcha chorrahalari 2024 yil yakuniga qadar mazkur tizimga o'tkaziladi. Raqamli boshqaruv
Bu birinchidan transport vositalarining harakatini tartibga solinadi. Shaharlarda tirbandlarning oldi olinadi. Oddiy tushuntirganda har bitta chorraha monitoring markaziga integratsiya qilinadi. Har bitta chorrahani shu transport vositalarining oqimiga qarab boshqarish imkoniyati yaratiladi. Ya'ni transport vositasi ko'p bo'lgan yo'nalishlarda avtomatik ravishda transport vositasiga o'sha yashil chiroqni yoqib berish, transport vositasi kam bo'lgan yo'nalishlarda esa ya'ni ta'qiqlovchi qizil chiroqda to'xtab turish jarayoni uzaytiriladi. Qaror bilan kiritilayotgan yangiliklardan yana biri tuman shahar hokimliklariga o'z hududlaridagi avtomobil yo'llarida yo'l harakati qoidalari buzilishini qayd etuvchi maxsus avtomatlashtirilgan foto va video dasturi texnik vositalarni o'rnatish huquqi beriladi. Mazkur vositalar orqali qayd etilgan qoidabuzarliklar uchun jarima summasining 30% bevosita tuman shahar mahalliy byudjetiga yo'naltiriladi hamda yo'l harakatini raqamlashtirish, yo'l infratuzilmasini rivojlantirishga sarflanadi. Bundan tashqari, qarorga binoan yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha respublika maxsus komissiyasi, uning hududiy maxsus komissiyalari tuzilib, ularning tarkibi nizomi tasdiqlandi. Respublika maxsus komissiyasining asosiy vazifalari quyidagilardan iborat: yo'llarda fuqarolarning hayoti va salomatligini ishonchli himoya qilish, yo'l infratuzilmasini xavfsizlik talablariga to'liq javob berishini ta'minlash, yo'l harakati samarali tashkil etilishini baholab borish, ushbu sohada davlat organlari va mahalliy hokimliklarning manzilli faoliyat ko'rsatishini nazorat qilish, avariya o'choqlarini aniqlash va bartaraf etish, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasiga zamonaviy axborot texnologiyalarini joriy etishlarini tashkillashtirish, inson omili va korrupsiya holatlarini istisno etuvchi avtomatlashtirilgan nazorat tizimlarini ommalashtirishga doir tadbirlarni belgilab berish, hududlarda yo'l infratuzilmasini yaxshilash, yo'l transport hodisalarini sonini qisqartirish bo'yicha dasturlar ishlab chiqishdan iborat. Qayd etish kerakki, hududiy maxsus komissiyalar har oyda yo'llarning holati va mavjud infratuzilma, xavfli avariya uchastkalari, qoidabuzarliklarning tahlilidan kelib chiqib harakat xavfsizligi, transport va yo'l sohalariga mas'ul idoralar rahbarlari faoliyatini tanqidiy o'rganib, mahalliy kengashlarga muhokama qilish uchun kiritadi va natijalari bo'yicha respublika maxsus komissiyasiga hisobot taqdim etib boradi. Shuningdek, qarorga ko'ra 2022 yil 1-iyuldan boshlab barcha tuman shaharlar kesimida xavfsiz yo'l indeksini yuritish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Bunda hududlardagi yo'l infratuzilmasi va yo'l harakati qoidalariga rioya qilishning holati 29 ta indikator bo'yicha har chorak yakunida maxsus komissiyalar tomonidan baholab boriladi. Indeksning natijalari asosida shahar, tumanlar yashil, sariq va qizil toifalarga ajratiladi. Indeksning yuritish vazifasi yo'l harakati xavfsizligi bo'linmalari zimmasiga yuklanadi. Qarorga ko'ra, yo'l belgilarini ishlab chiqarish sohasidagi monopoliya bekor qilinib, raqobat muhitini shakllantirish imkoniyati ham yaratiladi. Qarorda tegishli vazirlik va idoralarga umr tezlikdan muhimdir va xavfsizlik kamari hayot garovi shiorlari ostida kompleks targ'ibot va tashviqot ishlarini tashkil etish, yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi tamoyili asosida maktabgacha ta'lim muassasalari tarbiyalanuvchilari va maktab o'quvchilari ongiga yo'l harakati intizomini singdirish, maktablarda harakat xavfsizligi sinflarini, mahallalarda yo'l harakatini o'rganish maydonchalarini tashkil etish kabi tadbirlarni nazarda tutuvchi hukumat qarori loyihasini tayyorlash vazifalari ham yuklatildi. Qarorda yo'l harakati qatnashchilari o'rtasida yo'l harakati qoidalariga rioya qilish madaniyatini shakllantirish, ularning qonunga itoatkorlik xulq-atvorini ommalashtirishga qaratilgan samarali targ'ibot tadbirlarini faol o'tkazish belgilanmoqda. Bunda tele va radio kanallarida maxsus teleko'rsatuv va radio eshitirishlarni tashkil etish orqali yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga rioya qilmaslik oqibatlari, piyodalar va transport vositalari haydovchilarining aybi bilan yuz bergan yo'l transport hodisalari hamda bu borada ularning javobgarlik masalalarini muntazam yoritib borish, bunda ijtimoiy roliklar tayyorlash vazifalari belgilandi. Bir so'z bilan aytganda, prezident qarori bilan yo'llarda xavfsizlikni ta'minlash, xavfsiz harakatni tashkil etish va boshqarish bo'yicha qator tizimli choralar belgilab berildi. Maqsad esa bitta: yo'llarimiz ravon, safarimiz bexatar bo'lsin. Ertalab xonadonidan ko'rishguncha deya chiqib ketgan har bir inson oqshom uyiga assalomu alaykum deb sog' salomat kirib kelsin.